Qiyomatli do'st bitta bo'larkan o'zi. Biz shunaqa do'st topish uchun arzigulik nima qildik do'stimizga? Va u bizni shunaqa deb nomlashi uchun u arzigulik bizga nima qildi? Ya'ni ezgulikka yetakladimi? Bir kun bizga aytdimi, do'stim, unaqa emas, bunaqa qilgin deb. Ko'p do'stlar nima qiladi? Ketdik, qiychu, bugun puling bor, man ayol kishi bo'lib aytaman, mana hozirgi bizani yoshlarda, mani yoshimdagi 40 oralab qolgan mana shunaqa yoshda ko'pchilik ajrashib ketyapti. Nimaga? Chunki bemalol kafelarga chiqib, o'rtoqlari bilan qiy-chuv qilib yurish kerak u. Yonidagi dugonalari unga shu yo'lni ko'rsatgan aslida. Mana qara, biz maza qilyapmiz deb. Bu do'stlikmi bu bunga? Ayt, man ajrashib yuribman, yostig'im yarimta, har kuni ko'z yoshim bilan birga uxlayman man. Qilma bu ishni sanda, zerikasanda. Xo'p, bitta ikkita yoshlar kelar, 50 ga ham chiqar. 50 dan keyin yosh kelmaydi-ku. 50 dan keyin 50 yoshli bo'lishi kerak. 50 yosh bilan u maza qilib yashaydimi, yo'qmi hali? 50 yoshlikni xotini bo'ladimi, ajrashgan bo'ladimi, o'lgan bo'ladimi? Uni topib olishda ayting hali. Sog' bo'ladimi? Shuni aytaman-da u. U yaraydimi hali unga erlik qilishga u? U hamma narsaga yarasin deng, uni puli bo'lmasa-chi, uni qabul qilmaydi-ku bu. Do'sting ajrashmoqchi bo'lyaptimi, qaynona qaynotasi bu qilyaptimi? Ya'ni yaxshilik, ezgulikka chorlanglar uni. O'zi sizlar, siz ham ajrashib ketadigan odam-ku. Do'st ko'ringan dushman ko'p hozir. Do'stni orqasida ko'ringan ilon ko'p. Hech qachon bilmaysan. O'lganingda nari dunyoda bilasan shu qilganini.